Assalomu alaykum, hurmatli Ferma.uz obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari, chorvasevar insonlar. Akalar, ukalar, mana xudo xohlasa bugun videoni bombasi bo'ladi. Yoqsa, malol kelmasa, bittadan mana shunaqa like bosib qo'yamiz. Like bosish bepul, sizlardan pul olmaydi. Xudo xohlasa sizlarga manfaatli zo'r video qilib beramiz. Mollarni ishonchingiz sinoqdan mollardan ko'rsatib beramiz. Yetuklardan, Shvetsni, Germanni, gibridni номер один lardan bor, xudo xohlasa yetuk variantdan ikkinchi qoringa uchala molimizdan доставка lardan muammosi yo'q hech qayerga. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani, Quvani deyarli центр ida. Videomizni boshladik. Layk bosish esdan chiqmasin, joninglar sog' bo'lsin. Havas qilgan insonlar bo'lsa, layk bittada gumbillatib bosib qo'yishlaring tavsiya qilib qolaman. Mana, joning sog' bo'lsin. Mollarni, yetuklarni, zo'rlarni olaman deganlar bor, mana fermaga mol qilaman degan aka ukalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqaveringlar. Gibridimiz ikkinchi qoringa, xudo xohlasa 30 ta, 35 ta sutni o'ynab kirib beradi qonni. Gibrid ikkinchi qoringa yetuk bo'g'oz, kuni qoldi. Bo'yi ham 1,40 chiqsa kerak, 1,40 tepasida bo'lsa ham kerak bo'yi. Ammo toza gibrid, qonlariga ham xudo xohlasa muammosi yo'q. Kelib tekshirib olishlaring tavsiya qilib qolamiz. Доставка lar 12 ta viloyatga kelishilgan holatda bor, vodiy bo'ylab aytilayotgan narxni ichida. Joninglar sog' bo'lsin. Mana jonivorlar birma bir ko'rsataylik, birma bir turishini qaranglar. Mana shvedni ham haqiqiy noyobidan so'raganlar bormi? Noyobidan, zo'ridan so'raganlar ishqiboz bo'lsa, aloqaga chiqaversin. Nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Telegram, WhatsApplar bor. Qo'yilayotgan nomerlarda Telegram, WhatsApplar bor. Buni turishini qaranglar, buni turishini. Hech yo'q, malomasalaring ham. Chiroyli fikrlarni kommentariy yozib qoldiringlar. Bitta like bosish. Like bosish mutlaqo bepul bo'lsin. Mana to'ro yelinlari ham xudo xohlasa defekti yo'q. To'ro yelinda, to'ro oyog'ida muammosi yo'q hech qaysi molda. Bu mollar xudo xohlasa kami 30 litrdan sut beradi, kami 30 litrdan beradi. 30 tadan sutga beraveramiz. Mana, joninglar sog' bo'lsin. Gibridimizni narxini 55 million kami bor. Gibridni narxi 55 million yetib. Gibridni yetib 55 million kami bor. Соска larni ham qaranglar. Mana. Katta kattalik, kichkina mayda соска emas. 55 million kami bor gibridni. Kami ko'p. Talash tortishib olaverasizlar qo'yayotgan umrlarda. Ha, joning sog' bo'lsin. Turishini qaranglar. Turishlarini. Shvetslarni ham bir ko'rib baho berasiz. Shvetslar ham xana-xuna shvetslar emas. Original, haqiqiy. Zo'ri. Shvetslarimiz narxi 45 milliondan ozginadan kami bor. Ikkala shvetsni ham ozginadan kami bor. O't beradigan joyi ko'p. Turishini qaranglar buni. Turishini qaranglar. Qonlarini muammosi yo'q, tekshiraverasizlar. Qayerga bo'lsa ham. Tojikiston, Qirg'izistonga ham доставка bor, kelishilgan holatda bor. Shvetslarimiz bo'yi 1,40 tepasida. 1,40 tepasida. Bu German shvets. Mana o'zimizni российский shvetslardan. Российский. Hali sutga yoshini olaman deganlar dehqonlar bo'lsa, aloqaga chiqaversin mana. Доставка lari o'ylanmaysizlar. Yillari ham hech qaysi muammosi yuvosh. Mana, usha ber. Gibridni. Bitta ham olib usha. Mana. Ha, joning sog' bo'lsin. Tepganda tepib yuborardi. Mana, yuvosh. Mana o'zimizda sutdan chiqqan. 3 oylikdami keladi. 3 oymi, 3,5 oylikda keladi. Muammosi yo'q. Somonni ham uradi, somonni ham uraveradi. Narxlari 45 milliondan shvetslarimizni tanlab olaverasizlar. 45 milliondan. Jupini olsalaring kelishtirib beriladi. Mabodo uchala molni olaman desalar, доставка si O'zbekiston bo'ylab bepul. Aytilayotgan narx ichida bepul доставка si. Savdodan keyin uchun bepul yetkazib beraveramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка si. Uchala shvetsimiz. Ikki shvets bilan bitta gibrid. Jonivorlar. Mana. Zo'riga tan beraverish kerak. Zo'riga har doim tan berish kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, joninglar sog' bo'lsin. Gaplarimizda, so'zlarimizda xato kamchilik bo'lsa, oldindan zo'r so'rab qolamiz. Bittadan laykdan ham bosamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.